yo'qali mashinani arti urgandan keyin qirilmaydi. Nima bo'lsa? O'zi mashinani korpusi bilasizmi, nega tez qirilib ketishini? Mashina moyka kirgandan keyin latta bilan yaxshilab artiladi-yu, shunda shunaqa zo'r qiriladi. Mana bu moykada o'rtali mashinalarga hech kim qo'lini ham tekizmaydi. Nimaga qo'lingizni tekizmaysizlar? Chunki o'rtali robot mashinalarni o'zi quritib beradi. Mana shu ta moyka kirasizlar, bu yerda esa 3 xil moyka bor. O'rtali express, standart va premium. Narxi 80 ming. Prilojeniya orqali yuvmoqchi bo'lsangiz, agar o'rtali 40 ming so'mga yuvib ketasizlar. Xullas, nimalar bo'lishini aytaman. Moyka dina, aktivna ximiya, pena, voda, vosk, osmos va abduv. Abduv bu o'rtali mashinalarni quritib beradi. Mayxurda ba mayxona. Hozir ko'rib turganlik aktivna pena sepilyapti. Bundan keyin o'rtali ximiya sepiladi. Maston ba nazar. Endi esa o'rtali karchi bilan yuvishni boshladi. Moyka bo'yotgan paytda o'rtali sizlarga nima qilinayotganini ko'rsatib turadi. Mayxurda ba mayxona. Maston ba nazar. Misol uchun o'rtali qaranglar, programma orqali to'layman desangiz, lekin sizlarda kartalarda pul yo'q. Nalichka bersangiz bo'ladi. Faqatgina 80 ming pul berasizlar, 40 ming moyka to'laysizlar, 40 ming esa kartalarga tushadi. Ya'ni o'rtali balansingizga tushadi va mana shu 40 ming so'mni yana bitta moyka ishlatsangiz bo'ladi. Va yana eng qizig'i o'rtali pilisos kerak bo'ladi-yu, shunda bemalol programma orqali skaner qilasizlar, mutlaqo tekin. Lokatsiyani so'rasangiz, agar o'rtali mana bitta savon bozor Quyliq va o'rtali mamlakatda eng oson lokatsiya uzun katta skladi. Yonida o'rtali robot moyka joylashgan. Bemalol kelaverasizlar, o'rtali 40 ming so'mga mashinalarni yuvib ham, quritib ham berishadi. Hammalar kutib qolamiz.